Hammaga salom. Sizlar bilan men Yusuf Mirzoqulov. Hozir biz mana bu ko'rinishdagi dizaynni qilishni ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Tak, ishni birinchi oyna ochishdan boshlaymiz. Oynaning razmeri 1440 pikselga 1440 piksel. Ya'ni Instagram post razmeri. Resolution 300 RGB color. Right. Men ochib qo'yganimizni. Men barcha resurslarni bitta qilib opsiyalarda qoldiraman. Sizlar ham ishlatishingiz mumkin. Tak. Mana bu hozir buni kesib olamiz. Quick Selection Tool orqali belgilab chiqamiz. Mana bu yaxshi qilinmaganlarga sharoitlarda o'zimiz qilib Ctrl J tugmasi orqali biz buni ko'paytirib olamiz. Bu backgroundni o'zini olib tashlamayman. Buni narigi oynamizga o'tkazib olamiz. Buni o'rtaga olishimiz uchun biz Ctrl A tugmasini bosib, ana tepada o'rtani bosamiz. Mana sotishni bosamiz. Endi buni ozgina qirqib qo'ygan, o'shani tekstlaymiz. Buning uchun biz Ctrl bosib turib, ana shu layer ustiga bir marta bosamiz. U hammasini belgilab beradi. Va select bo'limidan modify contrast 1 piksel, ya'ni bu 1 piksel ichkariga suradi. Va biz Ctrl J tugmasi orqali uni ko'paytirib olamiz. Va tagidagi layerni o'chirib tashlaymiz. Bunga keyinroq effekt beramiz. Buncha background yasab olamiz. Solid color beramiz. Backgroundni rangi o'ta shu yozsalaringiz sizlarda ham xuddi shunday rang hosil bo'ladi. Qo'yamiz. Mana bu yerda ozgina oqarib qolib ketibdi. Shuni qo'lda topib olamiz. Buning uchun biz maska hosil qilamiz. Buning uchun maska tugmasini bosamiz. Va rangini orada turishi kerak. Ya'ni kesib olamiz. Farqni smooth. Endi orqadan orqadan smooth kelayotgan. Buning uchun biz oddiy layer bosib olamiz. Apparat olamiz. Oq rangda. Haqimiz 100%, 0 deb bosamiz.
Bu ya'ni o'zgartirish. Shuni Ctrl+T'ni bosib, mana bu yerga fol, mana bu belgi yozamiz. Ya'ni yoki o'ng tomonda fol. Buni pesisini tushirib qo'yamiz. Bu birlikka. O'shani bitta ko'cha qilamiz. Buni shiftni bosib turib, bu ekranni qisqartiramiz. Ya'ni tepada nur tushayotgandek bo'lishi kerak. Buni yana barq qilamiz. Yani ikkalasini birlashtirib qo'yamiz. Hozirgi Ctrl+A tugmasi orqali ikkalasini birlashtiramiz. Va ozgina nimasini tushiramiz. Pesisini. Buni qismoq qilamiz. Teksturani bunga soya beramiz tagiga. Buning uchun yana oddiy bo'sh yer bosib qilamiz. Va brushni olamiz, qoraga bo'yaymiz. Mana bu tomondan Ctrl+ni bosib ishlaytiramiz. Buni bu tomonga o'girib boshlaymiz. Buni birlab qilamiz tagiga. Shift bosib ko'ramiz. Mont sifatiga o'giramiz. Montni bold turiga va katta harflarga qilamiz. Buni rangini o'chiramiz. Airdods şriftini, yani fontunu koyacağım. Bunun rengini getirdiğimiz renginde ve bu tekstini vurgularda alıyoruz ve Sanki tamamda
o'sha yerda logo ham yozib qoldirishimiz kerak. O'shaning uchun saytni kirib, pastda olamiz. Tepagi narsalarni pastga tushiramiz. Biz hamon kattarash ozgina qisqartiramiz. Shu birinchi biz effekt berishimiz kerak, shu bunga. Ya'ni mahsulotga effekt berishimiz kerak. Deymiz. Mana o'rtaga, ya'ni Ctrl A yana shu o'rtaga olamiz. Mana bu yerda chiqaramiz. Tepadan logo uchun saksdan tutsak va yana shunday pastdan ham sakson tutsak. Buning o'zi 40 bo'lsa, ya'ni 1360 bo'ladi. Bunu altını çekmemiz. Smart Edit olmamız. Ctrl L level vermemiz. Bu tamamen 250, bu tamamen 5. Sonra 205 vermemiz. Ctrl B red 10 magenta minus 5 ve yellow minus 3. Sizlar ham xuddi shunday yozsalaringiz, sizlarda ham xuddi shunday bo'ladi. Va Ctrl U saturation tomonga qarab 10. Bu tomonga qarab 10. Va dizayn Sizlarga rahmat. Sizlarga Yusuf Mirzoqulov.